Mahsat Can, girdin mi? Video iniyor. Mahsatcan. Şarifov. Mikrofon iniyor. Mahsat Can. Yaptım. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kalesin. İşleri yaxşı mı? Yaxşı, rahmat. Donla tüzümsüz. Rahmat. Rahmat, Allah'a şükür. İşlep durursun çerçeve. Rahmat, sekin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kalesin. Hayat Bek. Hayat Bek. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Yaptınız? Rahmet. Ne yaptınız? Yaşamadınız mı? Rahmet. Karayla hamanatı körün yaptı mı? Ha, körün et. Can Bek, Kavriye, kaç grubadansın? 706. Şoyat Bek, sen ki? Kusur etkilerim. 706. Şoyat Bek. 706. O da omla. Kusur etkilerim 706'dan da omla. Tursun'u kaç Şoyat Bek seninki? Tursun'u Şoyat Bek. Bunlar kane, kütemiz mi? Az yine sonucu okutuyorduk ya bolla iki günce. Mahsatcan. Oldu mu? Utken dersini mi ötüldük? Utken dersi mi? Öyle yaşlı. Eşiğinden çıktı oldu mu? Mahsatcan? O domla az. Canı Bek. İşler çıkarış altımının teknik teşkil etiş ustalarlığı. O bugün mazuyumuz o. Bugün gün mü? Ha. Ama dörtgen sefer işler çıkış çareyi olan teşkil etiş, rejalaştırış ve avtomatlar. Mavzu, fan nom ki ha? Acayip bola saat. Ya, fan nom ya, mavzusun ya, uzun dedi oğlum lan. Hop, biz ötgenimiz, Dostan Bey, kim mikrofonu iniyor? Hasanov Doston, mikrofon iniyor.
Shoyatbek. Odamlar. Biz qanaqa fandan o'tyapmiz hozir? Ichkiyonu dvigatelim. Vay. Men bitta fandan kira olmayman ichkiyonu dvigatelarda. Sen birinchi kirganing shu yerdan bildirib qo'yyapsan o'zing. Do'stlar. Birinchi kirishim domlar meni. Bilaman do'stlar. Qalaysan? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz domlar? Ha, rahmat. Dostonbek. O, fanimizning nomi nima? Fanimizning nomi ishlab chiqarish jarayonlarini avtomatlashtirish va tashkil etish ma'lumcha. Endi bugundan keyin fanning nomini yaxshilab o'qib olinglar, bo'ptimi? Gruppalarga ham aytdim, yozib qo'ydinglar. Boshlaramizmi qolganlar kelguncha? Mayli. Boshladik bo'lmasa. Bugun 8-chi haftamiz, 8-chi mavzuda o'tamiz. Ishlab chiqarish jarayon tashkil qilish va rejalashtirish. Yo'q. Endi bu nimamizni mavzuyimizni keltiramiz. Ishlab chiqarish oqimining texnik tashkil etish ustuvorligi. Ishlab chiqarish oqimi deganimiz nimani tushunamiz? Biz o'tgan darsda o'tganmiz. Maqsadjon. O'tgan domla eshityapman. O'tdik biz. Mikrofon to'g'lab qo'yasan o'sha birinchi. O'sha hozir adashtirib yuboryapman-da. Xo'p. Stasionar, stasionar, progressiv degan narsalarni o'tganmiz, ha? Oqimli degan narsalarni o'tdik. Eshitib bormi? Ha, shunaqa eshitishli, ha. Stansionar brigada usuli qanaqa usul edi? Ha, kakras, ash ikkita usul o'tgandi, kakras, ha. Stansionar brigada tushdi. Stansionar uzel usuli, to'g'rimi? Keyin bularni murakkab bo'lganimizdan keyin oqimliga o'tganmiz, to'g'rimi? Ha. Mana hozir endi oqimlikni sekin-sekin bo'lim-bo'limga ajratib, bittasi bo'lib-bo'lib bittasi o'tdim. Maktab oldida ham to'xtab qo'yadi. Kim gapiryapti? Qaraylar, birinchi rejamiz oqimli usul bilan tashkil etilgan ishlab chiqarish belgilari. Ikkinchisi oqimli harakatning nazariy asoslari, loyihalash va hisoblash parametrlari. Oqimli usul bilan tashkil etilgan ishlab chiqarishning belgilariga nimalar kiradi? Oqimli ishlab chiqarishda asosiy belgilardan biri bu bizda nimalarimizga keltirilgan ishlab chiqarishda mutanosiblik, ritm, parallellik, ketma-ketlik jarayonlarini eng ilg'or texnologiya bilan olib borish jarayonimizga bularni kiritsak bo'ladi. Chunki birinchidan bizda ketma-ketlik, parallellik yo'q bo'lsa, bizda oqimli usulimizda bo'ladimi yoki stasionar usulimizda bo'ladimi? Bizda ish jarayonida nimamiz ish jarayonidagi unumdorligimiz kam bo'ladi. Chunki bularda har bittasiga qulaylik to'ldirish uchun qo'shimcha sexlar, asosiy sexlar, transportni sexlarni qo'shib kiritishimiz kerak. Chunki bularda bizda hamisha bir-biriga qulaylik bog'lanib turadi. Biz sexlarimizdan mahsulotimizni olib kelishimizda, olib borishimizda yoki bo'lmasa stasionar stasionar uzel usulimizdagi ish jarayoni ketish paralelligi, ketma-ketligi bor. Parallellik, ketma-ketliklar bajarish jarayonida asosiy transport vositalarimizdan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Agar bu narsalardan foydalanmasak, biz unumdorligimiz kamayadi. Endi yana bitta narsasi bor, bu oqimlikda Birinchi uchirdi. Bizda avtomatlashtirilgan, mexanizatsiyalashtirilgan, yarim avtomatlashtirilgan usullarimizni misol qilib keltirishimiz mumkin. Alisher Latipov. Alisher.
Yahya aka salom. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Antenna biroz yaxshi emasdi. Statsional brigada usul bilan statsional uzel usul nima farqi bor edi, Alisher? Ke men birinchi marta kirib turibman-da darsga. Latipov, Abdulatipov. Bo'pti, mayli, qaranglar. Statsionar brigada usuli bilan statsionar uzel usulni o'tgan darsda o'tganmiz. Takrorlaylar-da, agar bitta summa bittasan yoki yakkami dedinglar? Ha? Bittasi umumiy, bittasi yakka yakka. Alohida. Yo, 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 yakka yakka u. Unaqa desang sal xatoroq bo'lib qoladi. Yo, bo'lib bo'libdi. Shuning uchun bolalar darsni qaytarmasanglar ilojiga yo'q. Bu mavzular har bittasi bir-biriga bog'liq. Agar bitta darsni qoldirsanglar, ikkinchi darsga tushunmay qolasizlar. Mana bu yerda hozir statsionar brigada usulini yana murakkablashtirish uchun biz oqimli usulga o'tganmiz. Oqimli usulda nimasi bilan statsionar brigada usulidan farq qiladi? Birinchidan, bu narsalar ko'p miqdorda, ko'p obyomlarimizni ishlab chiqarishimizda oqimli usullar bizga juda ko'p qulaylik tug'diradi. Chunki bu yerda nima qilishimizda avtomatlashtirilgan, mexanizatsiyalashtirilgan narsalarimiz bor. Bularga nimalarni misol qilib keltirishimiz mumkin? Avtomatlashtirilgan deganda biz asosiy qo'l mehnatidan qo'l mehnatsa pult upravleniya orqali boshqaramiz boshqarganini. Lekin asosiy ritm ish jarayonini avtomat mexanizm nimalar, texnikalar bajaradi. Bularni avtomatikka kiritishimiz mumkin. Misol uchun oddiy narsani keltiradigan bo'lsak, stanoklarimiz bor. Stanoklarga mana qisqacha nima qilib yarim avtomat tarzda, avtomatik tarzda plazma reska apparatlarimizni kiritishimiz mumkin. Misol uchun plazma reska apparatimizga kiritilganda bitta detalni, misol uchun vagonimizni bitta qismi, bakovoy tarsovoy stenani listlari bor, archiva qilinadigan, gofrali, gofrasiz, figurali listlari bor. Bu narsani zagotovitelniy seximizda kesib olamiz. Kesib olgandan keyin buni to'rt burchak bo'lsa, oson gelatinada yoki boshqa narsada kesib olishimiz mumkin. Agar figurali boshqa tarkibdagi bo'ladigan bo'lsa, buni birinchi uchratda mana bugungi mavzuyimizning ikkinchi rejasida kiritilgan nimamiz bor. Loyihalashtirish degan joyi bor. Loyihasida hammasida kiritilgan tizimamizni elektron tarzda programma qilamizda, kompyuter orqali o'zini programmasi bor. Buni kiritgandan keyin plazma reska apparatimizni upravleniyasiga, ya'ni uni kompyuterga kiritamizda, u o'ziga kerakli joyda nimalarini, razmerlarini olib turib, avtomatik tarzda kesib oladi. Figurali boshqa narsalarni kesib olgandan keyin, bu yerda birinchi o'chirda qaranglar. Kesilgan detalimizni razmerlari to'g'ri chiqadi. Razmerlari to'g'ri chiqqandan keyin uni biz olib borib ikkinchi detalimizga biriktirganimizda har xil razmer yetmay qolmasligi yoki bo'lmasa katta kichik kelishi kam bo'lganligi uchun bizda уже bitta tarafdan yutyapmiz. Ish unumdorligi bir marta bo'lyapti. Borasan, buni avvalga qiladigan bo'lsa avvalga qilasan, yoki bo'lmasa bo'ltga ikkada qotiradigan bo'lsa bo'ltga ikkadan qotirasan. Qotirganingdan keyin bu narsa уже razmeriga tushdi. Chiqarayotgan mahsulotimiz sifatli tarzda bo'lyapti. Agar bu narsani qo'lda kessak yoki bo'lmasa rejada boshqa narsada kesib o'tadigan bo'lsak bu narsani aytilgan razmerda rejada sal ko'proq olishi mumkin. Yoki bo'lmasa kamroq olishi mumkin. Olib borib qo'yganimizdan keyin tagida yoki ustida yoki yonboshida zazor bo'lib qolsa, mana misol uchun mana zazor holatlari to'g'ri kelib qolsa, bu narsani nima qilish kerak? U joyda yopish uchun kerakli kasinka, pasinka yoki bo'lmasa provolka simlarimizdan qo'yib turib, qaytadan ustidan avvalga qilib chiqamiz. Agar katta bo'lsa, buni olib boramizda
yana kesamiz. Uji bitta qiladigan ishimiz 2 ta, 3 ta pozitsiyaga bo'linib ketyapti. Haligi bitta narsani olib kelamizdi, bitta joy kam chiqib qoldi, uji bordik, qaytarib yana olib kelyapmiz. Bordik, qaytarib yana olib kelyapmiz. Bu yerda avvalgi qilyapmiz, bu narsani yana avvalgi qilishdi, bir marta qildik, ko'chirib oldik. Yana buni qaytadan avvalgi qilyapmiz. Uji ish vaqtimiz sifat yo'qolyapti, ham vaqtimizdan o'tkazyapmiz. Chunki bu mahsulot chiqarishimizni iqtisodiy tomondan olib qaraydigan bo'lsak, mana misol uchun mana shu bitta uzel bo'ladigan bo'lsa, bu uzelni oylik maoshda hisoblash adeli bor. Oylik maoshda hisoblash adelida 25 so'm bergan bo'lsa bu narsaga, sen 5 marta qilasanmi, 6 marta qilasanmi, 10 marta qilasanmi, 1 marta qilasanmi, senga 25 so'm pul to'laydi. Bu razmeri noto'g'ri kesib ketdi, buni boshqatdan qilib beramiz yoki bo'lmasa 30 so'm qilib beramiz. Bir vaqtini ketkizib qopti, 2 kun vaqt ketkizib qopti. Bunga qo'shib beramiz degan narsasi bo'lmaydi. Mana iqtisodiy tomondan shu narsasini misol qilib keltirishimiz mumkin. Shu narsaga e'tibor beringlar bolalar. Mana o'zingizlar ko'rgan bo'lsanglar, mana amaliyotda topshirdinglar, tex proseslar, mashhurlik kartalar bor. Bu joylarda har bitta yasaladigan detallar, har bitta remont qilinadigan yoki boshqa narsa qilinadigan narsani kim tomonidan qilinadi? Qaysi mutaxassis tomonidan qilinadi? Svarshik, elektrosvarshik, gazoreshchik, plazmoreshchik, toker, boshqasi hammasini hisobga olib turib, ketar unga ketadigan vaqtni qo'yib beradi. 1 soat, 2 soat, 10 minut, 20 minut, yarim soat hamma vaqt qo'yilgandan keyin faqat shu narsani hisobga olinadi. Lekin sen bu yerda o'zingni rushno kesib olding, rushno remont qilding, boshqa narsa qilding, lekin u narsa hisobga olinmaydi. Chunki boshida bitta jarayonda qilinayotganda har bittasini ko'rib chiqib turib, shu narsa hisobga olinadi. Shuning uchun biz oqimli liniyalarni rivojlantirishida, o'zimiz ishlab chiqarish jarayonini rivojlantirishimizda biz avtomatlashtirilgan mexanizatsiyalangan usullarni kiritib ketganmiz. Agar bu narsalarni kiritmasak, bizda unumdorligimiz kamayib ketadi. Mana balog'at nima joyda jarayonlarda hammasi birin-ketinlikda ko'rsatilganda, endi men sizlarga qulaylik bo'lsin deb turib, bu narsani o'zini o'qib bermayapman-da, bitta misol keltirib sizlarga tushuntirib beryapman. Mana birinchi nimasini o'qadigan bo'lsak, barcha operatsiyalar iloji boricha kamroq tanaffuslar bilan deyarli oqimli butun ishlab chiqarish sikli uchun bitta ritm bilan bajarish. Mana hozirgi aytganim bitta ritm bilan ishlab chiqarish jarayonida bitta detalni olib kelib turib, shu joyda shunday qo'yish kerak. Qo'yganingdan keyin hozir nimada plazma reskida kesib o'rgatganimni bitta jarayonda qilib kelganingdan keyin vaqting ham tejaladi, ham qilayotgan ishining unumdorligi oshib boradi. Ishlov beriladigan qismlarni, yig'ilgan birikmalar yoki mahsulotlarni birma-bir yoki kichik partiyalarda, guruhlarda bir pozitsiyadan boshqa tomonga o'tkazib. Mana mahsulotlarimizni har birta mana birinchi aytganimda zagotovitelniy sexdan bizga mahsulotlarimizni olishni boshlaymiz. Endi bu bitta zagotovitelniy sexlardan listovoy zagotovkalarimizni olamiz. Boshqa sexlarda boshqa narsalari bor. Bu narsalarni bitta mahsulotni chiqarish uchun yoki bo'lmasa ko'p mahsulotni chiqarib olishimiz uchun bizda nima kerak bo'ladi? Texnikalar kerak bo'ladi. Biz oqimli liniyalarni bir-biriga qulaylik tug'dirish uchun avtomatik tarzda ishlatiladigan eng ko'p tarqalgan konveyerlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Konveyer deganda o'zingizlar tushunasizlar. Mana bu mahsulotimizni qo'yganimizdan keyin u lentichli bo'ladi. Sekin o'zi avtomatik tarzda kelaveradi. Mana nima eskalator bor-u nimadagi? Zinapoyalarimizdagi eskalatorlar bor, to'g'rimi? Ustiga chiqsang, tortib o'zi seni tepaga olib chiqib qo'yadi. Shu narsaga o'xshatib konveyerlarimiz bor. Latushni qiladi, mahsulotimizni qo'yamizdi, mahsulotimizni keyin tortib borib kelaylik joyga
olib chiqarishimiz mumkin. Buni oddiy qilib oladigan bo'lsa, mashina sozlaydi, mana o'zimizni zavodlarimizda i mana sanoatda qo'llaniladigan mana oziq-ovqat mahsulotini, boshqa narsalarni sok ishlab chiqarish, boshqa nimalarni shu konveyer usullardan juda ko'p foydalaniladi. Bu narsa mahsulotimiz kelaveradi, qadoqlanadi, ketaveradi. Qadoqlanadi, ketaveradi. Agar buni mexanizatsiyalashga o'zimiz ruchkaga qiladigan bo'lsak, boramizda 10-15 tani olamiz, olib kelib qo'yamiz. Buni qadoqlaydi, boshqa qiladi. Keyin olib chiqadi, olib chiqqandan keyin yana bu narsani olib kelish uchun o'zi orada vaqt ko'p ketadi. Agar buni vaqtdan yutish uchun yoki boshqa narsa qilish uchun ko'proq odamni olib yoki bo'lmasa ko'p ishchilarni olib ish qiladigan bo'lsak, bunda har bitta joyda brigadasida 50 ta odam bo'lsa, 50 ta odamga bitta mahsulot chiqarganidan keyin